Aylanagi ichki va tashqi chizilgan to'rt burchaklar. Biz quyidagi ikkita savolni o'rganib chiqamiz. Birinchi savol. Aylanagi ichki chizilgan to'rt burchak. Ikkinchi savol. Aylanagi tashqi chizilgan to'rt burchak. Birinchi savolni ko'rib chiqaylik. Ya'ni aylanagi ichki chizilgan to'rt burchak. Aylana to'rt burchakning barcha uchlari orqali o'tsin. Ha, çizmada A, B, C, D tur burçakını görüp durupsuz. Aylana tur burçakının barca üçleri orkali öte yaptı. Yani tur burçakının barca üçleri aylana da yatıptı. O halde aylana tur burçakke taşkı sızılgen değil adı. Tur burçak ise aylanage içki sızılgen değil adı. İçki çizilgen tört burçakının quyidagi muhim hassası var. Aylanagi içki çizilgen tört burçak, karama karşı burçaklara yığındısı 180 gradusga teng. Mana çizmada siz aylanagi içki çizilgen tört burçakını körüp durupsuz. Karama karşı iki de karama karşı burçaklarını alaylık. Mesela B ve D karama karşı burçaklarını alaylık. Bunlar 73 gradus ve 107 gradusga teng. Ularning yig'indisi 180 gradusga teng. İkinci juft qarama-qarshi burchaklarini olaylik. Masalan A ve C burchaklarini ko'raylik. Ular 101 gradus ve 79 gradusga teng. Ularning yig'indisi yana 180 gradusga teng. Shuning uchun agar to'rt burchak aylanaga ichki chizilgan bo'lsa, u holda uning qarama-qarshi burchaklari yig'indisi har doim 180 gradusga teng bo'ladi. To'rt burchakning ichki chizilganlik alomati. Biz qanday bilsak bo'ladi to'rt burchak aylanaga ichki chizilganmi yoki yo'q ekanligini? Buni quyidagi alomatidan bilsak bo'ladi. Agar to'rt burchak qarama-qarshi burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng bo'lsa, u holda unga tashqi aylana chizish mumkin. Mana to'rt burchakni ko'rib turibsiz chizmada. Qarama-qarshi burchaklar yig'indisi, mana B va D burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. 79 gradus qo'shib 101 gradus 180 gradusga teng. Yuqorida keltirilgan alomatga ko'ra bu to'rt burchakka tashqi aylana chizish mumkin. Demak, ikkita qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'lsa, bu to'rt burchakka tashqi aylana chizish mumkin. Xo'p, ikkinchi savol. Bu aylana markazi qayerda bo'ladi? Aylana markazi to'rt burchak tomonlariga o'tkazilgan o'rta perpendikulyarlar kesishgan nuqtada bo'ladi. Mana ikkita tomonga o'rta perpendikulyarlar o'tkazdik. Ulardan kesişken noktası aylananın merkezi bo'ladi. Barcha tomonlarga ham orta perpendikülerler o'tkazishimiz mümkün. Lekin ikkita tomonga, ikkita qo'shni tomonga o'tkazishimiz yeterli. Qolgan orta perpendikülerler ham şu noktada kesişadi. Endi aylanaga ichki chizilgan to'rt burchakka doir misollar ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Chizmada siz aylanaga ichki chizilgan to'rt burchakni ko'rib turibsiz. To'rt burchak D burchagi 89 gradusga teng. B burchagini toping. Ya'ni X bilan belgilangan B burchagini toping. Bu masalani yechamiz. Agar to'rt burchak aylanaga ichki chizilgan bo'lsa, u holda qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'ladi. Shu sababli X qo'shuv 89 gradus, 180 gradusga teng. Biz bu tenglikdan x'ni topamiz. X teng 91 gradus. Shunday qilib javob to'rt burchakning B burchagi, ya'ni x 91 gradusga teng. Ikkinchi misol. Yana A, B, C, D to'rt burchak aylanaga ichki chizilgan. Bizga C
SBD burçak verilgen 46 gradus, BDS burçak verilgen 64 gradus. 4 burçakının A burçakını tapın. Yani X'den belgilengen burçakını tapın. Bu masalanı yetiş için dastlab BSD 3 burçakını karayımız. Bu 3 burçakı da, bu 3 burçakının 2 de burçakı verilgen 46 gradus ve 64 gradus. Bunun üçüncü burçakını Y ile belgileydik. Üç burçak burçakları yığındısı 180 gradusga teng ekanidan biz quyidagi tengligini yazışımız mümkün. Yani Y koşu 46 gradus, koşu 64 gradus, teng 180 gradus. Biz bu tenglikdan Y'ni tapamız. Y teng 180 gradus, minus 110 teng 70 gradus. Shunday qilib Y burchak, ya'ni S burchak 70 gradusga teng ekan. Endi 4 burchak qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Chunki 4 burchak aylanaga ichki chizilgan. Shu sababli biz X qo'shib Y teng 180 gradus tenglikni yoza olamiz. Chunki X va Y'lar X, Y 4 burchakning qarama-qarshi burchaklari. Yana eslatib o'tamiz, agar 4 burchak aylanaga ichki chizilgan bo'lsa, u holda uning qarama-qarshi burchaklarining yig'indisi 180 gradusga teng. Shu sababli X qo'shib Y teng 180 gradus. Y 70 gradusga teng. Y ning o'rniga 70 gradusni qo'yib, biz bu yerdan X ni topishimiz mumkin. X teng 180 gradus minus Y. Y ning o'rniga 70 gradus qo'yamiz va natijada X teng 110 gradusni hosil qilamiz. Shunday qilib to'rt burchakning A burchagi 110 gradusga teng, ya'ni X teng 110 gradus. 3-chi masala. Bizga A, B, C, D to'rt burchagining ayrim burchaklari berilgan. To'rt burchakdagi ayrim burchaklar berilgan. B burchak 70 gradusga teng, D burchak 110 gradusga teng. A, B, S, A burçak 36 gradusga teng. Yani diagonal bilan mana bu B, S tomon orasidagi burçak 36 gradusga teng. B, D diagonal bilan A, D tomon orasidagi burçakını toping. Burçak X bilan belgilangan. Şu burçakını toping. Dastlab biz B ve D burçaklar yig'indisi 180 gradus ekanini sezishimiz mumkin. Haqiqatan ham 70 gradus qo'shib 110 gradus 180 gradus bo'ladi. Yuqorida ko'rib chiqqan alomatlarga ko'ra, ya'ni qachon to'rt burchakka tashqi aylana chizish mumkin degan savolga javob berdik. Agar to'rt burchakning qarama-qarshi burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng bo'lsa, u holda to'rt burchakka tashqi aylana chizish mumkin. Shu sababli bu to'rt burchakka ham tashqi aylana chizish mumkin. Chunki B va D qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'lyapti. Mana aylanani aylana o'tkazdik. Endi X gradus, X burchak va 36 graduslik burchaklarni qaraylik. Bu burchaklar aylanaga ichki chizilgan burchaklar bo'ladi. X aylanaga ichki chizilgan burchak. Chunki burchakning uchi aylanada yotibdi. S burchak 36 gradusli burchak, ichki chizilgan burchak. Endi shu bilan bir vaqtda bu burchaklarning har biri bitta AB yo'yiga tiralgan. X burchak ichki chizilgan burchak, AB yo'yiga tiralgan. 36 gradusli burchak ichki chizilgan burchak AB yo'yiga tiralgan. Shu sababli bu ikkala burchak bir-biriga teng bo'ladi. Demak X teng 36 gradus. Shunday qilib javob X 36 gradus bo'ladi.